Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'kuvchi qaraydigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100% gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar. Sof-sodon internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. O'zimi jigarlarimga jentralardan bitta ko'rsatay akalarim. Jentralar cho'ta haddidan oshib ketdi deganlarga hozir narxlarni hammasini ko'rsataman. Birinchi payisi, ikkinchi payisi, uchinchi payisi elegant, elegant plus, plus arzondan qimmatidan ko'rsataman. Tanlov o'zingizlar do'stlar. Andijondamiz. Bugün yakşamba oldu orası. Mali budu basıp beymiş efendim. Neç pulozu bu? 11 yarım. Yedici? 12. Az oriz versin. 2012 11 yarım min diyordu dostlar. Mali bu bir. Bu çiş yap. Koşup beyin reklamı gel. Neçi ile? 18. Kas kas için. Tozu. Tozu. Rahmet rahmet. Keli. 65 çek. Tençimizsiz. Ali Aksun. Rahmet can. Yürgen'i kaç yediş yap? Qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi do'stlar, Gentra so'raganlarga 160 ming yurgan. Amak pauza qiling iltimos. Balonlari ham do'stlar ko'rib turganlarda holatlari xudo xolos, ukam yaxshi deyapti mana. Puli qancha bor aka buni? 18. Puli, puli. 10500 kami bor, 2018 akalarim. Bozor qancha qilyapti? Berishyapti. Variant nasiy savdo berasiz? Beramiz. Beramiz. Necha pul bor ekan? Bank berishga mi? Bankka. Bankka mayli do'stlar gaplashaveramiz aka. Nomeringiz aka? 90 625 75 15. Bozor qildim bozor? 9.5 ga? Qipta do'stlar 18 9500 berilmapti akalarim. Gentra so'raganlar. Murojaat qilasizlar, olib ketamiz. Sraz bitadi dokument, chep. Bitadi do'stlar, bemalol murojaat qilinglar. Bu chakalar. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Xo'sh, qo'yaymi, necha yili? Mashinalar bor do'stlar, lekin egalari yo'q. Bu Gentra kimdan akalar? Necha yili? 15. Kraskasichi? Uchta joyda petnos bor, kichkina. Petnosi bor uchta joyda do'stlar. Bir avtomat, metan gazlari bor. Yurgani qancha aka buni? 159 ming. Motor hadovi yaxshimi? Joyida. Hamma yo'q joyida. Dokument ham sraz bitadi. Do'stlar, bitta ko'ramiz. Gentra so'ragan jigarlarga holatlari orqaga tonirovka ham qo'ygan do'stlarim, murojaat qilaverasiz. Puli qancha aka buni? 8800. 8800 kami bor. Bozor qancha qilyapti? 8. Variantga berasizmi? Hozir naqd. Pul kerak do'stlar, naqdga beriladi. 8000 ga berilmayapti. Nomeringiz? 33li. 215, 45, 45. Qayerda mashinasi bu? Toshkent. Toshkent. Dokument bitaveradi sirasi. Ha, akalar bemalol murojaat qilib, alohida chiqib ketaveramiz. Biz do'stlar Gentralarni davom etamiz. Bemalol videoni oxirigacha ko'rsanglar, o'tgan safarga o'xshab arzon-arzoni chiqib bo'lsa sirasi bosib olasizlar do'stlar. Obunachilar olyapti kanallardan, bozorga chiqmasdan turib kanaldan olib qo'yishyapti jigarlar. Tak, menda mana do'stlar 2015 bor ekan. Akam ruxsat bersa qo'yamiz, bo'lmasa qo'ymaymiz. Şey bunu koşup koyayım mı? Aynen. 15. Kraskas kayırdı. Kraskas 30 faiz var. Aldı orka yakışı mı? Yakışı. Basıp koyun çaldı orka yürgen için.
475 000 پولی هم ارزان 478 000 یورگن اکن دوستلار سلارگی گازو پراپان مه؟ کلا اکلی اینه تور پراپان کپسول همه تبلیت کن؟ کپسول اوزون چه آدم مه؟ بلان مه؟ تبلیت که اکن دوستلار 48 سلارگ کورت برگنر دیک پراپانه دن سورگنر گوه نه دوستلار اخوطا مونلار نیم کورنشلاره بلانلاره خالاته یخشه پولونو نیچ پول دیدی که؟ 7800 دلار کمانه قلب بیرامز دوستلارم من از سرگه نبات دگه جنت را سرگم برادرلرگه برو برادر وریانتی برستی مه؟ بازار قنچه قلیه؟ این داب چکل قلش مه؟ این داب چکتیک 2 یورو افتومت خلق گنه یو دوستار باز مطور خبه بوی کروب که زوره؟ نومری زکی؟ مطور اسمه اها 1936 اها 7800 برستی مونه؟ خیرده ماشین هست؟ بردیک نومرلرگه مراجعت خلاصلر دوستلر ارزانگینه جنترا کپ قویلر اپ قویلر بیا آقا انجانسکی اپ کت اکه بازار از برسن نیرده منه دوستلر لکلر بلن لسیتی اکنده بو جنترا بگنده خوی بیرارم لسیتی دیم خوش بوریم اکیلر بونه یلی نیت چیه فم؟ 22 آخره پرابیک 33600 تازه گرسکت تازه 15 خیرده ماشنه هستی کن اکه بو؟ سردم؟ خیردن خیلی سر. شهرخون. تکنیک خورده تا کمچلی یوغاشه. گاز بارم بودن؟ نمی میتونم پرپن. میتونم گاز داره بار دوستان میچکار پودلار بار. ماشین خدا حالا استایور بالونلاری میخشی که. ارکاسی ارکاسی میخش. حالا سر می نه سر می خانه کسان سرگان لرگه. یکی میکی یکی میشه دیگه لره؟ پلو سر بار. پلو گانچه چه بدن بودن؟ 12 دیم مس. 12 کمه بار؟ بار وریانت، نسی سفدا، بارتر یا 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 بارتر هم کمی اصلا؟ دوستار پول کریه که شونجون ساتل یارده ینگی گینا ماشنه تیار اولاسه امین اصلا بلو راده که بازار قمعدم بونو؟ بول یپده، سورش یپده نمیلیس توستانشلیک 222 اها 25 01 بول که بازار از برسه اکلارم اوزن ایگلاردن شرخانده ماشنه اصلا تلفون کلاسه پول کریه شونجون ساتل یارده کل که نه پولی گپ روشیم از مراقبت خلو راسته باسیلا لایک باسیب تلفن کلیده اوه حاجت آقا سلام اونه که اخشم اسله دوزی مسله بو جنتران ایلی نت چکله یگرمه یگرمه کراس کس خیر ده که سلام اونه که تاب تازه یورگانه چی 65 000 گازه میتن دوستلر بایه ای خانی که سورا گنلرگه یعنی بیتا دوستلر جنتران سلونلارمز یعنی بیتا کوریلر حالاته بار پتاوی مایتافون مطور حده اولار نیم کشت میم من گلی ینگی که پولون ارزان را خبیر همز مکی؟ پولونه؟ ارزان اوزه 11 000 11 000 کمه بار وریانت که نسته سودا گچ؟ بازار قنچه قلیه بازار؟ 98 قلیه 9800 گه بیرلمه یاد بر مالم بار قویم بار 2070 را اخترپ ده برار هفته ده بزوره من نسه گلی شوره همزه؟ نقه پول زهرل مه؟ نمه قلیه بس؟ ویالی بس؟ تولو خوشم که نمیگه دنگم کوبکی اوخ شرطنامه آب کوی گنس آب کوی آقا دن تورین چی پایی سرست دن افتمان اپتیما ستایل افتمان دن دوستان اینه اکه همز شرطنامه گن شون چون یخشیلی که ساتلیاتن نت پول کره جگرلر هلی فاجن حلق میگن درسی؟ یو اینجا ایرده دن باشن اتین نومیر دن اتین اکی؟ 91 اها 499 اها 80 77 قیرد ماشن هست بو؟ مرحمت پالوانتاش الوان تاشلیکلار که سلام دوستان. بو اوز خیلی دیگه هم میزیز؟ کنچه میندیز بونه؟ نه چیل میندیز؟ بریل میندم اها 65 000 یورگه اونان آلدن نمه ماشنه خیلی دیگه هست؟ دماز دماز او سراز دمازدن جنتر گوتریب سته اگه قرین نمه گه سوره اپن قرین نمه گه سوره اپن حاضر منه کوبلت آله هست جنتر مینوتر که گین کوبلت مینو آله هست میده سوره اپن ده علی گپ باره جنتر مینگن کوبلت مینگیز که میده کوبلت مینگن جنتر های دست که میده اندن یه خوراسی بر حرکت کرده من ده جنتران خوراسی گه اگر بو مسته که بابل ته بلو راده که نومر رد دیست جگرلر تلفون قدر منه یخشلیک که مرخمت ماشن هست ماشن وزمزده قاسن آب قویلر اکیلر بگه نگه کتمسن ماشن خوالتی هم نرمنلی تلفون قلو راسلر فا بولی تنش بولی اکم او مالی بو خوش پیم اکم بونه رکلام اخ قویمه یه چیلی اون نوچ کراس کس چی؟ شپلا جایده بار کراس یورگانه چی؟
230 ming yurgan do'stlar, yili 2013 chaqaloqdek joyda klassikasi bor ekan. Bu o'sha Belle Jamjini degan rangidan jigarlar. Balonlari ham Koreyski Kumho Solus. Qayerda mashinasi aka bu? Tortib qo'yinchi oldini. Yurgan nima aytdi do'stlar? Dokument ham sizga bitadi. Nech pul deyapsiz? 1.5 Gentra'ni puliga Malibu olarmi deydilar? Akalar, 4-chi pokoleniya metan gazlari bor. 11500 kamini qilib beramiz. Qarang, hozir aka motor hadavi korobkalar joy-joydan. Joy-joyda do'stlar. Konditsionerlar ishlab yotibdi. Salonlarimizni ko'ringlar, bar, katalog, roll cruise control, evakuator polik do'stlar. Xullas, mashina tayyor. Qayerda kirdingiz aka mashinani? Qorasu. Pulini aytdim. Variantga aytsin. Variant nasiya berasizmi? Qisqaroq muddatga yangi yilgacha ekanda. Yo'lavoradi. Necha pul bo'lsa bir, 1.5 ming, 5 ming, 6 ming. 5 ming, 6 ming puli bo'lsa mayli, maslahat qilamiz. Bozor qildim buni? Yo'q, aka, endi chiqdi. Uyda choshnog'a. Namedis. 88 da 3-9 49 98. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Mana, Gentra'ni puliga olinglar, Malibu akalari. Bitta joyda shapaloqdek kraskasi bor ekan. Endi yilini farqi bor. Asha bor, lekin komfort jihatidan do'stlar, endi baribir Gentra Malibu'ni kayfini bera olmaydi. Akalarim. Shuning uchun ikkilanmasdan gazini bosib olib ketsangiz bo'laveradi. Bu Gentra sizdan emasmi, shepim? Necha yil buni? 21. Kraskasichi? Petno bor. Yurgani qancha? 56. 56 ming yurgan. Qayerda petnosi bor? 2021 56 ming yurgan mashetta petnosi bor. Zavodskoy metan gazlari bilan sizlarga do'stlar, pod zakaz. Aka, puli qancha buni? 11 ga berib yuboramiz. 20 ga endi o't berasiz-da. Nasiya Sadochi. Bank variant, mashinaga barter. Pul kerak faqat. Bozor qancha qilyapti? Bozor 10 ming berdi. 10 ming berdi, berilmayapti. Qayerdagi mashinaki? O'zim nomimda anjallaymiz, plus Toshkent propiskasi uchun. Bo'ldi, siz bitta dokumenti. Nomeringiz. 90 208 77 11. Bo'ldi, endi 1000-2700 turibdi, molim bor, qo'yim bor deganga biror hafta qo'yib bersiz kerak. Mol bolani sotib uzvorishga, mana do'stlar, olib ketaverasizlar. Lak bosib qo'yishingizdan chiqmasin, nomerlarni qoldirdik akalarim. Dokument sirrazi ertaga desa, ertaga notariusga bitaveradi. Pulni sana ishga qo'shaveramiz. Sog' bo'ling. Tinch bo'ling. Do'stlar, Gentralarda davom etamiz sizlarga, jigarlarga. Jigarinskiylarga do'stlar, mana bu yerda yana bitta Gentra turibdi ekan. Mashinaga chekka-chekka joylarda Gentralarni ko'rsataman-da akalarim sizlarga. Akalar, buni qo'shib qo'yaymi kimda? Yo'q, aka. Puli qancha? Yilichi? 15. 1700. 2015 9000 kami bor ekan. Haqiqatdan ham chartmas ekan do'stlar. Bularni chechib qo'shib qo'yaymi reklamaga? Voyaga qo'shib qo'y reklamaga. Pulidan, luki boridan, avtomatidan abezi ham bora buni. Yili nechchi? 21. 21 kraskasichi. Yurgani? O'zinikimi? Tekshirtirib olaveram. 56 ming yurgan, 2021 toza oqidan do'stlar. Qayerda mashinasi aka bu? Metan gazlari bor do'stlar. Texnik holati yaxshi, yurish turish kamchilik yo'q. Marhamatli mashinasi. Assalomu alaykum aka. Bo'lyapsizmi? Savollar mana do'stlar, ko'ringlar holatini. Linonim, chexoli bor, patolog, magnetofon zavodskoy, xullas abagrev sijini hamma-hammasi bor. Puli qancha boy aka buni? Banki bor aka, 5.5 ming bilan chiqadi aka. Bu banki bormi? Bankini yopib bering, naqd sanayman desachi. Kelishaveramiz aka. Nech pul shunda naqdiga? 10 ming mi? 9 ming mi? 8 ming mi? Hayvon, kelishaveramiz aka. Maslahat qilamiz do'stlar, hisob-kitob qilib pullar naqd bo'lsa kelaverasizlar. Hozir bu qaysi bank aka, ipotekami? Foizi qanaqa buni? Foizi 5.100.000 4 yilga olingan, 1 yilga yopildi, 3 yilga qolgan. 3 yilga 5.100.000 standart. Ha? Kapitali singar ekanda, shunda bosh to'lov qancha berish kerak? 5.5. 5.5 kamini qilib berasiz. Kelishamiz. Nomeringiz. Kelishaveramiz. Kamini qilib beramiz. 99006 6518. Bozor qancha qildi bozor? Bozor so'rayapti aka, har xil. Siz dehqonmi yo mashina burishmi? O'zimki. O'zingiz kimmi? Kim maslahat berdi bankka olib sotingni? Mashina burishdan olib yotib qolyapman.
Ha, shu holatda mashina purishdan olgansiz. Demoqchi bo'lgan ko'p kirib mashina purishlar dehqonga maslahat beradi, bank o'tirib sotsangiz qimmatroq bo'ladi. Shuning uchun so'rayapman. Olmadim, to'layman, mana hozir mablag'i. Sharoit, sharoit, hammada bo'ladi u narsa. Gap yo'q do'stlar, murojaat qilasiz, sharoitga qarab bemalol telefon qilaverasiz. Nomerni yozib oldim aka. Sog' bo'ling. Xo'p, akalarim, davom etamiz. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Aka. Men dehqonman. Assalomu alaykum. Mashinangiz bor? Cobalt bor. Qayerda? Oho, stankiga hali berib chiqmayman lekin aka. Ha, mana yerdami? Ha, hozir o'taman aka. Buni olib o'tib ketaman. Bo'laverar. Shuni jentralarni tugatib oling. Xo'p, do'stlar, jentralarda davom etamiz sizlar bilan. Mana yana bitta jentra 17127 deb yurgan 3-pasi kraska petnosi bor ekan. Bu kimdan akalar? Reklama qo'yib qo'yaymi? Petnos qayerda amak? Oldi tamam o'yin qonotdi. Qolgan ma'lumotlarni yozib qo'ygan, hozir aytib beraman sizlarga do'stlar. Mana ko'rilar holatlarini 2017-yil ishlab chiqilgan 127 ming yurgan pozitsiya 3 mash qonotida jigarlar petnosi bor ekan. Qolgan joyi xudo xolosi yaxshi ekan deyapti. Hozir sizlarga mana 3 pakalini ham metan gazlari ham bor. Mashina xudo xolosi ekan behijobat deyapti. Mejikal pultlari bor, tonirovkalari qilingan do'stlar. Holatlari ko'rinishini ko'ringlar. Zadni vid kamera, video registrator hammasi bor. Oshtoq puli qancha buni? 10800 kami bor. 10800 kam bor. Variant barter bank. Barter qilamiz, bank qila olamiz. Aka, qo'ying, bolalarni olsin. Hech bu qilyapti akalar. 10200 ham beryapti. 200 ham beryapti. Bering yana, baraka ko'p kelsin do'stlar. Aka, mertib qo'ydi, bo'ladigan ishni qiling. Ha, biz bo'lmaydigan ish qilyapmizmi? To'g'ri aldimi? 429-80-90 yoshli. Hey akalar, endi har xil odam bor do'stlar, bekorga aytmaydi. Insonlar bor, insonlarning naqshidir. Insonlar bor. Xatiko undan yaxshidir do'stlar. Chun shunaqa har xil gap-so'zlar bo'lyapti, shunaqa gaplarni eshitib yomon ko'rinib yurib, sizlar uchun video qilyapmiz do'stlar. 800 mingta bo'lib olay deb tezroq. Shuning uchun like, podpiskalarni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ha, jentralar. Mashina purishlar mana shu boshdan oxirgacha yig'ilib olgan do'stlar. Ularda ham foydasi yo'q. Jentra olyapman damak. Imkon qadar sizlarga o'zini egalaridan qidirib yurib olishga harakat qilaman do'stlarim. Bemon sizlar like gumbura qasib bosib qo'yinglar do'stlar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz davom etamiz akalar. Kraskasi, yili assalomu alaykum. Kraskasi kirlo kaput 11300 ga sotildi. Yana bo'lmasa. Qulluq bo'lsin. 21 11300 ga sotilibdi. 89 ming yurgan do'stlarim. Qasingizlar. O'zi suyanishingizlardan belgiligida sizlarkiligi. Nechchi buni yili? 18 aka. Nechchi? 18 do'stlar. Jentralardan Norundan sizlarga hozir ko'rsataman egalari ruxsat berganlardan. Kraska qayerda, shepim? Kraskasi bu aka orqasi olishgan. Orqa? Bagaj almashgan. Bosingchi, brat. Qozoni qanaqa qozoni? O'tganmi, o'tmaganmi? Pastga. Yon boshlarigachi. O'tmagan do'stlarim, avtomashina ana. Mashinani ko'rsatib qo'ymasam akalarim so'rashyapti, Mahmudjon, dakansa qil uka deyapti. Yon boshlari ham mana endi do'stlar bir qator tekshirib olaverasiz. Bagajni ukam yangi qo'yganman deyapti. Buni oldin Cobalt'ni ham syomka qildim. Cobalt videosi ham bor, xuddi shunaqa bagaj almashgan. Aka, yurgani qancha buni? 130 ming yurgan do'stlarim. Ana sizlarga sijeniya svejiy holatda turibdi. Barlar, torpeda, polik do'stlar, tonirovka orqa tomonga. Ana. Nimani oching? Kapot tortib qo'ying, brat. Bu o'sha eng fulli look abez mabezlari bordan do'stlar. Hozir sizlarga bir qator motorlarni ko'rsatib qo'yaman endi. Mana abez tormoz, mashina benzinda. Polga aytib bo'ling, brat. Puli qancha shepim buni? 10800. 10800. Hozir qancha qilyapti? Kelib bor. Turibdingmi? Nech pul? 9000mi? Ha. Qancha qildi buni? 10000 qildi. 10000ga bermadinglar. Narsaga berasizmi variantga? Yo'q, bank. Bankga beramiz. Nomerni ayting. 94li. Aha. 162. 162. 0101. 0101. Akalar 2 ta 01 olib ketaverasizlar, telefon qilib mashinani haydaverasizlar. Qayerdan mashinasi edi bu? Chortoq. Chortoq. Bozoylar bersin. Mechkalar bor.
Xo'p, akalarim, biz davom etamiz sizlarga. Gentra so'raganlarga ora-orada Lacetti kechalarni ham qo'shib qo'yaman, akalarim. Bemalol murojaat qilasizlar. Bu Gentra kimdan akalar? Sizlardanmi? Bunisi kim? Nechchi buninglar, aka? 2015 do'stlar, Mokrisdan yana bitta Gentra ko'ringlarchi. Kraskasi shep. Mashkrilod ustida bor do'stlar. Balonlarimiz durabil balon, motorlarini ham ko'rasizlar holatini. Yurganichi shepim. 300 ming, akalar. Bemor ko'ringlar holati. Motor hadavoy yaxshimi? Motor hadavoylar yaxshimi shep? Yo'q, hamma yo'q. Nech pullar xatyapsiz bunga? 8500 akalarim kamini qilib jiyan tushib beraman demoqda. Kami sizlarga murojaat qilaverasizlar. Variant barter bankni nima deb qo'yay? Bank ham qilib beraveramiz. Bozor qilyaptimi bozor aka? So'rab ketyaptikan do'stlar, bemalol murojaat qilib, alohida chiqib olib ketinglar. Xo'p, xuddi shu akamizdan to'g'risida do'stlar, qorasi ham turib chiqgan. Bu 21 dedingizmi? 21. Eng fulli-ya bu. Sidney Abagrev Look ABS do'stlar fulli. Mana ko'rib turganlarda. Kraska? Yurganichi? 64 ming yurgan, kraskalari toza, tonirovkalar bo'lgan, sidenlari ko'ryapsizlar do'stlar. Gentra so'ragan akalarimga qop-qorasidan. Amerikanka Optra oldilari mana aka. Bitta ko'rib bahosini berib, avtomashinani olib ketaverasizlar jigarlar. Boy aka puli qancha buni? 13.5 ming tushib berasiz. Variant barterchi bunga. Barterini gaplashaveramiz-a? Ha, gaplashaveramiz. Bozor nech pul qilyapti? Nomerni ayting. 94. Aha. 212. Aha. 0070. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Akalar mana, xohlasizlar akamdan qorasi, xohlasizlar mana bunaqangi mukrisi. Murojaat qilib olib ketaverasizlar chiganlar. Telefon qilib gazini bosib. O'o, biz davom etamiz do'stlar. Norindamiz, sizchi. Dollar kursi ham oro-ora aytib ketaman. 1,260,000, 57,000 jo'ydi. Va do'stlar sotilishi 10 ming qimmat. O'zlardan qo'llar gap yo'q. Bu Gentra nega siz emasmi? Kimdan ekan bu endi, bratlar? Lacetti oro-oraga Mahmudjon qo'shib qo'ydiganlarga mana Lacetti. Lacetti'ni qo'shib qo'yaymi, shepim? Puli qancha o'zi? 7000 ham bor. Yilichi? 9171 ming yurgan. Bozoringiz bersin. 2,9171 ming yurgan. 7000 kami bor. Ma'lumot o'rinda sahna aytib qo'yinglar. Shep, buchi? 19. Gentra. Hamma yo'g'i bor. Bor. Oladi, minadi. Minadi. Kraskasi qanaqa buni? Kraska top toza yurganichi. 100 ming yurgan, kraskalari top toza do'stlar. Yilini ham eshitdinglar. Look puk. Tonirovka ruxsat bormi shep? Yo'q. 5-4 kunlik qoldi. Eplab yursanglar bo'ladi do'stlar. Nechta nechtasi yuribdi? Ja bo'lmasa ovolasizlar unga. Ruxsatnoma, balonlar, Magicar, Edgar putlar, metallari bor. Salon chukam deganlarga salonlarni ham bitta ko'rib bahosini berasiz. Mana salonlarimiz holati ideal holatda. Malibu rul do'stlar, metan gazi bor. Tomonlarini ham. Puli qancha shep? 12000. 12000 ga berib yuboramiz. Eng 20 ga berasiz o'zimizlarga. Ha, 20 beraman. Variantchi, variantga berasiz. Yo, naqdga o'xshaydi. Bankchi. Naqd faqat. Barterchi, barter. Yo. Pul kerak. Pul kerak. Bo'laverar. Bu nomer 1 xilmi ekalasi yo sizga addelniymi? Yo, meniki bu. Bu ham sizga. Nechchi buningizlar? 20dan. 2021 do'stlar, bu ham puludan. Luklari, abeslari, ana sarga avtomashinaning holati. Tozami shep bu? Yurganichi? 53 ming yurgan, kraskalari toza, 21 metan gazlari bor do'stlar. Mana abes to'rimizlargacha balonlarimiz mana ko'rilar holatlari. Avtomashina ichki salonlari ham deganlarga salonlarining holati. Patalti qismlar do'stlar. Aha, linonim, ko'rik va bu tomonni ham ko'ringlar holatini. Puli qancha buni, aka? 13.5 ming. Bozor qancha qilyapti bozor? 12.7 qilishyapti. 12.7 qilyapti, do'stlar, berilmayapti. To'lka naqd pulga kelar. Xohlang buni, xohlang uni, kelishamiz. Endi molim bor. Ha, o'ting, aka. Bizda hamma yo'q jivot. Ano aka, molim bor, qo'yim bor, 2-3 ta sotib beraman. 1 hafta, 2 haftaga sabr desa. 1 haftagacha murosa qiling. 1 haftagacha do'stlar, mayli sabr qilamiz. Nomerni ayting. 97lik. Aha. 225 1777. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bu Gentra kimdan akalar? Sizlar emasmi? Egalari yo'q ekan do'stlar, shunaqa. Xaridor yo'q bo'lgandan keyin egalari ham taqdirga tan berib,
ترس تاشب کت خالی افتو ماشین انجز بله ماماسه تو رو ارتو دارم منه ما اکه همزه برا که شپم بونو یلی نیت چه سلام علیکم یگرمه تور تیخ پاسپورت هم یگرمه تور این فوله بیس پرا بیگمه بون 9000 یورگن این فوله دوستر سیدینیلر سیده لوک ABS motorlari ham ko'ryapsizlar, metanlari anasi deb jigarlar ko'raverasizlar. Bu bez ABS shekilli aka? A? Shuni aytaman-da, puli qancha? Puli? Bankafonlari bu qancha yer? Abagresi denela. ABSdan boshqa hamma yo'q bor ekan-da puli. Puli chaki? 15000. Qancha? 15000. 15000 kami bor. Bozor qancha qilyap? Nomeringiz 99 85 52 08. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, barteri bormi bunga? Variant bankchi. Pul kerak faqat. 15000 kami bor, 2024 9000 yurgan. Abez yo'q xolos, look, mafon, pafon, hamma yo'q deolsa behijolat ukam demoqda. Xo'p. Do'stlar, bu yerda yana bitta Gentra bor ekan. Bozor bo'lyapti shekilli, akalar bezovta qilishdi kerak yo'q. Jentralar bo'lsa imkon qadar sizlarga ko'rsataman do'stlar. Mana men oppa. Assalomu alaykum. Inchasiz. Va Jentra kimdan edi shapam? Bo'y aka Jentra kimdan edi? Nechchi yili buni? 19. 1974. Fuli ya bu. 2019 do'stlar 74000 yurgan. Akalar toza metan gazlari bor. ABS tormozlarga chaqib qo'ygan ekan mashinani. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi. Charmxo balon, Magical bulutlar, luk orqaga tonirovka, salon mana do'stlarim. Bar mar xolasa hamma yo'q ekan bor demoqda. 7 ta pollar yoqib qo'ygan. Ukam mashina ideal demoqda, oladigan, minadigan. Oppoqdan so'raganlarga. Boy aka, puli qancha edi? 12400 akalar kami bor. Variant barter bank. Faqat naqd. Bozor qancha qilyap? 700 qilyap. 700 11700 ga berilmayapti. Nomeringiz? 93li 494 78 77. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Aka sog' bo'ling. Akalar telefon qilamiz, aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilamiz. Telefon to'g'ri. Buchi shapim, nechchi yili? Gentra. Ha? Nechchi buni yili? Oraga Cobalt ham joylab qo'yamiz. 2016-yil ishlab chiqarilgan 1 yevro oppog'idan do'stlar. Kondisioner, start stop mexanika, korobka, xullas do'stlar. Bosaverasiz. Kraska qanaqa? 15%. Yurganichi? 350 ming. 40 ming. Motor hadovi yaxshimi aka? Qayerda mashinasi bu? Toshkent viloyati. Dokument sirasiz bilan. Ha. Bozordan to'g'ri notarisga to'lanaveradi. Yo'q, notarisga berishaveradi. Puli qancha akam buni? Aka, 8500 kamini qilib beramiz. Bozor necha pul qilyapti? So'rab turishdi aka. So'rab turishdi. 8 pasta bersiz kerak. 7700 qilishadi. 99000. Aha. 511 64 34. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilasizlar, aloqaga chiqib ketasizlar. Nima bo'ldi aka, Gentra xo'shaymi? Puli qancha o'zi? 12200 dollar. Kelichi? 19. Bozoringiz bersin. 2019 do'stlar 12000 deyapti. Ruxsati yo'q, bo'lmasa sizlarga qo'shib qo'yardim. Reklamaga jigarlar. Endi o'zlar bilasizlar akalar. Hamma har xil deydi, kimdir ruxsat beradi, kimdir ruxsat bermaydi do'stlar. Shuning uchun ruxsat berganini qasratib olaveramiz. Boy aka, buni yili nechchi qo'shib qo'yaman reklamaga? 15. Kraskasichi? 2ta Krylovda Pitno krask. 2ta Krylovda Pitnosi bor do'stlar. Yurganichi aka? 154000 yurgan bir avtomat benzinda yuradigan do'stlar sizlarga. Avtomashina salonlarimiz ana Linonim, Polik klasslar, bar, patolog, chihol, xullas mashina xudolasi behijolat. Boy aka, texnik holatda kamchilik yo'q a? Oladi, minadi. Pulini qancha deymiz, shapam? Baraka bo'lsin. Puli? Puli 9200. Nomeringiz? 90 596 03 33. Variant barter bank. Yo'q, naqd. To'lka naqd. Barter ham qilmaysiz mashinaga. Pul kerak do'stlar, murojaat qilasizlar, naqdga sotiladi. Tak. Assalomu alaykum. Tinchmisiz aka, olyapsiz? Bo'chi shapam, nechchi yili? Assalomu alaykum. 20. 20? Kraskasi qanaqa?
Toza? 2020. Kraska toza dostlar. Avtomashina benzin ekan. Yana bitta sizlarga oppoqqina Gentra. Yurish turish kamchiligi yo'qmi aka, motor hada bo'ylar? Qayerda mashinasiz? Shu yerdaki. Pulichi? 10,000. Mashinaning nomini nima qo'yaram? Pul 11,000 kam bor. 11,000 kam bor. Bozor qancha qildi? Bozor hali dangal bo'lgan yo'q. Nomeringiz aytib qo'ying. 99,972,322. Yo'l aka, bozoringiz bo'lsin. Aka, telefon qilaverasizlar. Bosingizlar gazni. Nomeri nomadim aka. Buni chi boy aka, qo'yib qo'yaymi? Aka, men band aka. Xo'p, do'stlar, biz davom etamiz. Gentralarda imkon qadar sizlarga egalardan. Bu yer o'sha gentralar qolmadi, mana Navesichda. Bo'lsa albatta sizlarga chiroyli qilib ko'rsataman. Sizlar bo'lsa do'stlar, poddershka, like, podpiska, kanalga obuna bo'lib. Agar kommentariyga shunaqa so'zni yozlar, motivatsiyani olib 1 soat, 10 soat, 10 soat mashina bozorida yuraveraylik jigarlarim. Ana gentrasi bor akalardan hozir so'rab-so'rab sizlarga chiroyli qilib video qilib beraman akalar. Ko'p mashina, lekin egalari yo'q ekan. Orasidan so'raganlar, oqidan so'raganlarga barcha-barchasidan do'stlarim sizlarga ko'rsatib beraman. Akalar, buni qo'shib qo'yaman reklamaga kimda? Chep sizdami bu? Nech pul? 23. Kraska qanaqa aka? Top toza. Yurganichi? 10,000 yurgan. Pulini qancha deyapsiz? 14,300 kami bor. 14,300 akalar kami bor sizlarga. Mana sizlarga bemalol murojaat qilasizlar. Bu darkman bu va? Bozor qildimi bozor? Ha, qilishyapti aka. Hech pulga bermayapsiz. So'rashyapti aka, 13,700. 13,700 qilyapti aka. Variant barter bank chaki. Kelishamiz. Nomerni ayting. Ha? 210.7. Akalar, telefon qilasizlar, mana sizlarga Gentra. Bu ham sizdami? Puli qancha buni? Bu 3-chi paysi bezluk. Bezluk. Puli chi? 38,000 yurgan, gazi bor, 4 yumshoq bor, 2 bol poliga bor. 23,000? 23. Puli? 13600. 13600. Hozir nomerga telefon qilaveradi. Xohlaysizlar buni do'stlar, xohlaysizlar uni lukli desalar, lukli, bezluk desalar, bezluk olib ketaveramiz. Bu darkman blue, bu akar oppoq, paysa bir xil, lekin telefon qilaverasizlar. Bemo'l akalarim, chiroyli qilib kelishtirib ukam beraman demoqda. Prosta buni kalonkan taydan tezroq qochib ketadi deyapman do'stlar, chunki ko'rib turgan odamimiz shunaqa asabiga tegadi bu kalonga. Shuning uchun o'g'im kelmaydi. Boy aka, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Do'stlarim, ko'ryapsizlar. Assalomu alaykum. Kayfim olyapsizmi? Rahmat. Xo'p do'stlar, davom etamiz. Biz sizlarga gentralardan imkon qadar atepon egasi yo'qdan, oshdan oldi hech kim yo'q bo'lsa, o'shani ko'rsataman. Sizlar bo'lsa like'ni bir qasr bosaveringlar. Gentralar yili nechi chapim buni? Kraskachi. Nodir akamga bir 2015 yana bitta do'stlar gentra. Ko'rilarchi, akamiz telefonda gaplashyapti, faqat sizlarga ichini ko'rsatib turaman. Balonlari ham mana, mashina cho'tam. Turkamas ekan lekin. Aka, kraskasi qanaqa buni? Petnosi bor do'stlar. Yurgani chi yurgani? 190,000 yurgan, yana bitta do'stlarim Gentra. Puli chi aka, puli qancha? 8800 ga akar beramiz oppoqqini Gentra chani. Variant barter bank so'raganlargachi. Naqdga beramiz. Naqdga. Nomerni ayting. 93. Aha. 137-37. Bo'ldi. Bu chi shepim? 22. 22. Bu ham sizdan. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza, 60,000 yurgan. 60,000 yurgan kraskasi toza do'stlar. Limonim chexol bar salon. Mana sizlarga do'stlar, tarpetkalari. Mashinani ko'rinishlari. Shunga qilinmagan do'stlar, mana orqa tomonlarini ham holatlari. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Buni puli qancha aka? Bu aka buni qo'ynidagi. Metan gazlari bor do'stlar. Nech puldiz puli? 12,000 beramiz. 12,000 beramiz. Nomer hozirga aka? Do'stlar, bunga ham, bunga ham telefon qilasizlar akam o'zlari. 10, 15, bu 22 deyapti. Telefon qo'yinglar, like bosib qo'yishni unutmasin.
Salom alaykum. Rahmat. Tinchmisiz? Salyapsizmi? Huddozman. Huddoz aka, original. Nima gap aka? Ko'ryapsizmi? Abdushi. Nima mashina ko'ryapsizmi? Gentra ko'ryapsiz. Qanaqa bir Namanganda narxlar aytingchi? Siz qayerli? Chinovatli. Andijonga ham bordingizmi? Endi. Bo'ldi, boring Andijonga ham ertaga juma. Oshtog'a charchamayapsizmi? Do'stlar, shu bilan mana norindan ko'rsatyapman. Sizlar light gumbra qasr boshlamay ertaga yana bitta gentra bor ekan. Yilini necha ekan buni? 18 kraskasi chi? Oldi krilada bor. Do'stlar, orqaga mana bunaqangi temir metan gaz bomlar qo'yib qo'ygan. Orqa tomonlari, yon tomonlari charm xulosalar, tonirovka. Xo'p, yurgani qancha aka buni? 158 000 yurgan do'stlarim. Mashina 4-chi pakaleniya. Gap bo'lishi mumkin emas, propan shtoli. Propani bormi buni aka? Propan? Metanmi? Aha. Zavod skoy do'stlar metanlari bor. Nech pul deyapsiz aka buni? 9500 kamini qilib beramiz do'stlar. Bozorchi, bozor qancha qilyan? 88. Telefon nomeringiz? 93469965. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Faqat naqd nomerga murojaat qilamiz akalarim. Bozoringiz bersin akam. Akalar bemalol telefon qilinglar. Menda yana bitta gentra bor ekan. Bravus. Shepan, buni yili nechchi? Kraskasichi? Oldida qaysi tomoni? Mash krilo kapotida bor 2014. Yurganichi aka? 342 000 yurgan do'stlarim. Balonlarimiz Sakadiska do'stlar, Medical Pool, Tanirovka, Salon, Linonim, Polik, Chihol. Mana patologlar do'stlar, ko'rasizlar. Murojaat qilib oz motorlarini ham sizlarga ko'rsataman. Chiroyli qilib do'stlar. Pulim necha pul deyapsiz? 8000 kami bor, gazlari, metan do'stlar, abezlari bor. Motorlarimiz ham ko'rib turibsiz, oladi. Bo'laveradi, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar do'stlar. Aka, bozor necha pul qildi? Variantga berasizmi? Yo'q, faqat naqdga. Akalar, telefon qilinglar, sharoit qarab olib ketaveramiz. Nomeringiz? 95 lik. Aha. 213 50 lik. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilinglar. Bozor qilamiz. Xo'p do'stlar, Namangan Norin mashina bozori Damaslar qatorida men. Bugun payshanba jigarlar. Ha, akam. Nechi yili buni? 21 ga 20. Balonlarimiz 12 do'stlar. Oppoqqini oblisovkalarni udarini qo'yib qo'ygan. Kraskasi qanaqa shepim? Top toza yurganichi. Barlarni mol. Hamma yo'q. 150 ming yurgan. Chexol, bar, depa bar, pas bar. Xullas, mana sizlarga linonim. Mashina xudo xolasa tayyor jiyan demoqda. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Tanirovga arxiz qo'ygan. Akalarim. Mana sizlarga ko'ringlar, choklari deganlarga choklari. O'ng tomondan ham do'stlar, tepa tomondan ham. Yerning barlari ko'rinish. Puli qancha buni, shep? 7000 ga beraman. Dichi o'tib beraman. 7000 ga berasiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor endi 6700. Nasiyaga berasizmi? 6700 ga do'stlar berilmaydi. Faqat naqdga yoki da bankka. Nomerda ayting. 91 lik. Aha. 684. Aha. 59 12. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Jigarlar, telefon qilaverasizlar. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Ruchi shapam, necha yil? 20. 20? Kraskasichi? Kraska toza. Yurgani qancha buni? 24000. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Pulli qancha buni, aka? 7.5 kam bor. 7.5 kam bor. Nasiya savdochi? Yo'q, naqd uramiz. Nomeringiz ayting. 94 lik. Aha. 569 81 79. Faqat naqdga akalar uramiz, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bemalol telefon qilinglar do'stlar. Tak, Matiz emas, Damas olyapman-da. Endi do'stlar, Damaslar davom etamiz, chunki qolgan mashinalarni oldim. Damas so'raydigan bunashalarimiz juda ko'p. Shuning uchun jigarlar, Damaslardan mana yana bitta bor ekan yerda. Şey, buni yili nechchi? 20? Kraskasichi? Yurgani qancha buni? 110 ming yurgan, kraskalar toza. Yana bitta 2020 do'stlar, sizlarga Damas 2 so'raganlarga. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Pulichi aka? 7000 kam bor. Qayerda mashinasi bu? Shaharda. Shaharda mashinasi, Namangan shahar.
Bozor qancha qilyapti? Qilyapti o'g'li. Variant, barter, bank. Faqat naqdga. Nomerni ayting. 93-674-26-44. Bozoringiz bersin aka. Bemol jigalar murojaat qilasiz. Orqa tomonlarini ham ana sizga ko'rinishlari, holatlari. Telefon qilib aloqaga chiqib ketinglar do'stlar. Bu chishap necha yil? 22. Toza. Yurgani qancha buni? 107000. Gazi bor. Puli qancha? Puli 7.5 kam bor. 7.5 akalar kami bor. Mashina polni shumka. Bozor qancha qilyapti? Oldi. 7 qildi. Hasanobodda? Hasanobodmidi bozor nomi? Noyalimisiz axir? Bozor nomini bilmayman. Nomerni ayting. 90-699-40-30. Barterga bering buni. Barterga? Ha. Matizi bor, Nexi 2 borlar bor ekan, rasa so'rashyapti. Qolaveramiz, ha? Narsa savdochi bir 2-3 ming puli borga. Yangi yilgacha uzoraman, deya. Bo'lmaydimi? Nomerni yozib oldimi? Sog' bo'ling, aka. Shepan, buni yili nechchi? 2010, do'stlar. Oppoqqina yana bitta Damas. Kraskasi qanaqa buni? 20%. Old orqa zigzaglari yaxshimi? Motor, most korobkachi. Motor, most korobkalari zo'r, most jindi ovozi bor. Stoyka, shifka, linonim, polik, balonlarimiz ko'ryapsiz. Benzin, gaz yuradimi bu? Yuradi. Benzin, gaz yuradi. Tonirovkalar do'stlar qilingan. Orqa tomonlarini ham ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari do'stlar, bu tomondan ham ko'rasizlar. Bo'laveradi aka, puli qancha buni? 4800. 4800 kami bor. Kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga berolmaymiz. Bozor qancha qilyapti? Har xil. Nomerni ayting. 99 li. Aha. 633. Aha. 22-32. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin, shep. Hop, jigarlar, davom etamiz. Nechi yil aka buni? 15, mana sizlarga Damas 2. Kraskasi qanaqa? 15% 15-20%. Yurganichi aka? 25-30. Motor hadovi yaxshimi buni? Yurishtirishda kamchilik yo'qmi? Korobka motori ham yo'q, do'stlar. Yurishtirishda kamchiliklar yo'q. Tonirovkalar qilingan, balonlar ko'ryapsizlar, do'stlar. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bo'laveradi aka. Nech pul buni? Hop, 5800 kami bor. 5800 kami. Bozor qancha qilyapti? 5350 qildi. Narsaga berasiz? Yo'q, naqdga. Nomeringiz? 94-813-7373. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Agar bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Xo'p. Nomitamiz aka, mana buni ham svejiroq mashina ekan. Buni yili nechchi shepim? 2020. Kraskasichi? Top toza. Yurgani qancha? 145 ming yurgan, kraskalari top toza, do'stlar. Pulini nech pul deyapsiz? 6600 ga bermadingiz. 7000 yozgan tushib beraman. Variantga bering. Yangi yilgacha uzoraman, deyapti. 3000 pulim bor, deyapti. Nomerni ayting. 88. Aha. Ya, 50-li kodi. Hop, 708-88-44. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Jigarlar, telefon qilib olib ketaverasizlar. Bu sotildimi aka Damas? Yo'q. O, Damaslar juda ham ko'p chiqqan bugun. Akalarim, buni yili nechchi? 2008 aka. Kraskasichi? Toza. Kraska toza 2008-yil Damas. Qaymoq rangidan so'ragan jigarlarga. Xo'p, yurgani qancha aka buni? 326 ming. Motor hadovi yaxshimi? Yurishtirishda kamchiliklar yo'qmi? Hammasi joyida. Qayerda mashinasi bu? Seki. Namangan Norindiki. Nech pulga beramiz bu, aka? 5000. O't berasiz. Variantchi. Barterchi. Ma'lum bor, qo'ying borga biror xalta qo'yib beraverasiz. Pul kerakmi yo? Nomerni ayting, aka. 94-451-0008. Pul kerak, do'stlarim, shuning uchun sotyapmiz. Cheresur variantga berilmaydi. Nechchi yapim? 2021-yil Damas 2, do'stlar. Balonlarimizni ham ko'ryapsizlar. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraska toza, orqada riktovkasi bor. Motor hadovi yaxshi? Qanaqa? Motor hadovi tiniq, kraska toza, orqada riktovkasi bor. Yurgani 112 ming yurgan, do'stlarim. Avtomashina mana sizlarga orqa tomonlaridan ham ko'rinishlari, holatlari deganlar. Bemalol mana holatlari. Akalar, murojaat qilaverasizlar gazini bosib. Bu qayerda mashinasi aka o'zi? Toshkent. O'z bilan bitadi.
Neç pul deyemiz bunu? 7200. 7200. Şu beremiz. Bazar kaç kılıyor? 6. 6 yarım kılıyor. Verme yapız. Nömer de atayım. 93'lük. Aha. 858. 15.80. Nasege vereyim bunu? Nasege var yani ki? Nasege verir mi? 15 gün 20 gün diye olsa koyu verirlerdi, bankı verirlerdi. Bankı verirlerdi 15 gün 20 gün diye. Malımı koyayım, satamayın diyenlerge dostlar. Daken paken bulsa zaten oradakiler sattı, bir var öyle geldi. Böyle orada ki pazar izlersin. Bu satıldı mı? Ne böyle yaptı bunu? 2023. 10.000. Paza. Pulu çi? 13 kumke bugün. Pulu kançı? 83 kem var. 8300 kem var. Yürgeni 10.000 mi? Yürgeni 10.000 dostlar. 8300 kemini kıbiremez. Bar, çihol, afşipka, patalok, linonum, hullas, olaslar. Yehe, şumkalar alıp koyayım takılarım. Gazlari ham metan. Damazga necha pul o'rni yapti hozir metanlar aka? 2.700.000 2 million 700 mingga o'rnatishdi 65 taligi. 24 bo'ladimi uni yili? Ha, 24. 24 bo'ladi do'stlar. Bozor qancha qilyapti buni aka? Bozor har xil qilishyapti. Nasiya variant, barter, yangi yilgacha uzib yoraman deganlargachi. Faqat naqdga. Ma'lum bor qo'yin borga qo'yib berasizmi biror hafta? 15 kun 20 kun qo'yib beraveramiz. Yoki o'zingiz olib ko'ring, pulini gaplashib. Ha, boqib yuborasizda nima? Bundan foyda yo'q, mol bo'lsa-da, nomerni ayting. 95lik. Aha. 068 29 91. Do'stlar, faqat naqdga 15-20 kun o'sha ajdan yo'li bor, akam aytayapti, molini qo'yini sotib, buzvor shu gaplashaveramiz. Tayyor mashina olasizlar, minasizlar. Gaz pas ham yo'qni qilib qo'ygan. Damas so'raganlarga naqd pullar bo'lsa arzonroq olasizlar, olib ketinglar. Ha şefim, doğru mu? Zam arzon biraz. Naht bulu borga. Neçi bunu yılı? 22. 22 bu yam dostlar. Yılı yan yan, kalpaylar onu atıp koyuyor. Kras kras tozan? Yılganı çi? 72. 72 mi? Pulu çi pulu? 74. 74. Maytafonu boşka çi gene bunu ki? Zavatsı köy mü? Kamanat yok koygamız. Koygamızlı? Çihol, poli, kamanatsı bu. Bu yam tayyor oken dostlar bana. Yana bir de tayyor. Gaza mı unutken ise? Neç bulu, neç bulu kıldı bozar bunu? 7200. Nomeri zaten koyun. 3'li. Aha. 942. Aha. 3989. 942, 3989, 93'li dostlarım. Telefon kılıp op getestler. Tayyar maşına. Nasıl verirsin mi? Gableşem, telefonu. Nasıl kat kılığımıza, telefonu şahımız. Dostlar, bunu stoikalarını yiyen pol ne yapışık yakıp koyun. Kıbrekken bu seyir bana. Oğlatla. Mazayla versin şefim. Bozorlar yürüyorsun dostlar. Maşlar olursun vatandaşlarımız. Bozor kanca yürüp gelse hemen faydacı geldiler. Ha boyu ki. Hoş bir reklama gel. Ne çiğle? Selamun aleyküm. 2012. 2012 yine bitti kaymak rengsizlerge Damas 2. Kraskas kayırda bunu? Petnos var iki yerde. İki yerde petnos var. Kayır kayırda ki. Aşette. Yürgen için? 243.000 yürgen dostlara. Motor rast atıyorum. Yok. Hadi bu karokkalar. Yok, hamas bugün. Yürüştürüşleri bir hicalatı. Yürüştürüşleri bir hicalat. Haması bugün bırak demekte. Salonlarımız bana. Mesleğim aşetti maşinası. Böyle uğradı. Musu'da avaz vardır. Yok ki. Yok mu Musu'da? Yok. Öz namizden? Öz namizden. Hiç pul dersin buna ki? 5.5 kem bu. 5.5 bin kem bu. Bazar çi bazar ne hiç pul kılıyor? 5 pasta soru yaptı. 5 pasta soru yaptı, birilme yaptı. Nömer de ayetin. 97'lik. 236. 0077. Hakalarım yazını basıp hop gitti orası. Bazar izbersin o gün. Sağ olun. Biz dostlar devam etmemiz. Ha bu hekeler. Çarşama yaslan. Neçi bu neyli? 14. 14. Pol ne yapışıp kek koygen patalolarına hem çot girdi. Yürgeni kan çeken bunu? 254 min. Kras kes ki? Top tozu. Hakalar. Motor, hadavoy, must. Zor. Qayerda mashinasi edi shep? Baliqchi. 13 balonlari bilan do'stlar, zadiyak. 4 ta yangi balon, limonim, polik chixol. Puli qancha ekan buni? 6000. 6000 kami bor. Variantga berasizmi? Bozor qancha qilyan? Hali nadil. Nomerni ayting. 99 lik. 796 47 72. Yo'q, naqdga bir necha pul 5 ga berib yuborasizmi? 5 yarım pasta bir tane akır. Nakta bitti sana aşka 58 tane verin. O doğru izlersen. Magazin bakası bitti sana aşka 5800 gap getirsin demok takalarım.
telefon qilasizlar. Biz do'stlar davom etamiz sizlar bilan Damaslar qatorida. Damaslardan ko'rsatamiz sizlarga. Ha brat, nima gap? Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Namangan Norindamiz haftani har payshanba kuni bo'ladi do'stlar. Dollar kursi 1,260,000 ga 1,267,000 bo'lyapti jigarlar. Buni yili necha? Kraskasi aka? 2 torqa kirilo, oldi bitta kapalagida bor. Mustovoz bormi? Mustovoz. Gaz tashaganingizda 50-60 da bor xolos. 215,000 yurgan gaz tashaganda bor xolos. Motor hada bo'yichi? Tayyor mashina, xudo xolos. Do'stlar, tayyor mashina. Xudo xolosa behejolat. Nech pul shepim buni puli? 5600 deyapti. 5600. Nasiyaga berasizmi? Nasiyaga 1.5 oyga beramiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor 4.5 dan o'tyo. Nomer dati aka? 88lik 162 aha 55-33. Bozoringiz bersin. Jigarlar, telefon qilasizlar. Ha? Yo'q, tanimayman bo'lar. Bucha bu. 15 kimdan 15? Egasi. Egasi yo'q u. Olaring, olib chiqaveraman, egasi yo'q. Bucha shepim 19mi? Kraskasi qanaqa buni? Toza, ichini ham boshqacha qilib qo'yibsiz. Ne odam omas angiz do'stlar ichlari mana qizilidan buyog'i red line, patolog, red line sideniya. Xullas mashina mana 152,000 yurgan. Xudo xolasa toza dedingizmi kraskasini? Toza. Pulini kelishtirib bering aka, nech pul bu? 7000 kam bor. 7000 kam bor. Mustovoz yo'qmi? Yo'q, hech. Adaba karobkalarchi? Hech qayta ovoz. Yurishtirish behijolat. Ovoz povozlari yo'q do'stlar. 6 mishtir sanayman desa-chi aka? Meli sinmaganidan desa. 64 ga majlis so'rashyaptilar, bergandim. 64 ga bermadik. Nasiya savdoga bering unda. Bozor qancha qilyapti? 64 qilyapti ham. Nomeringiz? 94. Aha. 171. Aha. 387. To'g'ri aka, bozoringiz bersin. Molim bor, qo'yim bor, endi qo'yib berasiz, to'g'rimi? Ha, xudo. Javob qorasin, burdagi buqalar bo'lsa. Yo'lda qilib beramiz. Bo'laveradi. Ajdan yo'llari bor. Molingizni, qo'yingizni do'stlar, sotguncha sabr qilib turadi akalarim. Sizlar bo'lsa, laykni gumburaqasir bosaverasizlar. Boy aka, buni yili nechchi? 13. Kraskasichi? 15%. Yurgani qancha? 358,000 yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Yaxshi. Yurishtirishda kamchiliklar yo'qmi? Demol do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Mustovoz bormi? Yo'q. Javob. Qayerda mashinasi bu? Qo'rg'onda. Uch qo'rg'onlik obunachilar juda ko'p obunachilar. Qarzdor olib berasiz. Beramiz. Nech pul bu? 6000 kam bor. 5 ga berib yuborasiz. Yo, icha bo'l. Bozor qancha qilyapti? Bozor qilyapti. Nomeringiz ayting. 99li. 141 62-40. Variant, barter, bank, molimni sotaman, qo'yimni sotaman. Bo'l. Hammasiga bora. Sog' bo'ling aka. Variantga necha pul bosh to'lov qilsin? 3000 bo'lsa. Yangi yilgacha berib yuborasiz. Olaveradi aka, bozoringiz bersin. Gentralar do'stlar, ketdi 2016. Kraskasi ukam top toza deyapti. Oppoqini ko'rsangiz. Yurgani chaka buni. 185,000 yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Qayerda mashinasi? Asakani. Asakani mashinasi do'stlar. Gazlari metan. Motorlarimiz ko'ryapsizlar do'stlar. Yurib turibdi kam deyapti. Balonlari ham anasarga holatlari. Akalarim bemalol telefon qilinglar. Sidinalarimiz chexol, akalar barlari bor, ichki holat, patolog qismlarini ham ko'rinishlari. Tanirovkalar do'stlar, qilinglar. Salonlarimiz ham bitta ko'ylar holatlari. Yurishtirishda kamchilik yo'q ekan deydi. Hamma yo'g'i behijolat. Pulini necha pul deyapsiz aka? 9 kamini qilib beramiz. 9 kamini qilib beramiz. Bozorchi necha pul qilyapti? Nasiyaga necha pul bosh to'lov? 45,000 bilan chiqaradi. 45,000 bilan chiqaradi. Bozor qancha qilyapti? Bozor o'tgan bozor 84 ga beradi. O'tgan bozor do'stlar 8400 qildi bozor, berilmadi. Nasiyaga ham gaplashamiz. Andijon, Namangan, Farg'ona kelaveraman aka nasiyaga. Nomerda ayting. 93 li. 428. 08. 67. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Xo'p jigarlar.
Boy aka, buni chi qo'shib qo'yaymi? Qo'shib qo'ysinmi? Reklamaga. Necha yil? 16. Yurgani chi? 135. 34 ming bo'ldi. Kraskasi qanaqa? Toza. Puli chi puli? 9200 dan olib o'tib beraman. Variant barterga berasizlami? Bankimiz bor. Bank bilan ham kelishib beramiz xolos, yo'q beraman. Kartunami bank. Yo'q, kartuna emas, ham ko'rmang. Bankda uzib olsa necha pulga berasizlar? 63 beramiz. Qancha puli bor bankda? 36 ming. Nomeringizni aytib qo'ying. 63. Aha. 600 0020. Allah ke bozorlar versin. Dostlar, bemalol murojaat qilasizlar. Telefon nomerlarini qoldirdim. Konditsioner yoniga kelgan shuning uchun hali eshigini ochib yopmadim. Telefon qo'yinglar, olib qo'yqina balonlari ham mana do'stlar, Nexen balonda. Motorlari, gaz pas hamma yo'q ekan bor demoqda. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib kelsa bo'lar edi. Mana zadniy vid kameralargacha qo'yib qo'ygan. Albatta, xohlasizlar bank bilan, xohlasizlar bankdan tashqari gaplashamiz demoqda. Men yerda men yana bitta Gentra. Bu Gentra kimdan akala? Necha yil buni? 22. Abagrev sedani ham. Kraskasi qanaqa buni aka? Yurgani chi? 62 ming yurgan, gazlari metan do'stlarim, 2022 kraskasi toza. Puli qancha buni? 1.5 ming. Ha? 11.500 akalar kami bor. Qayerda mashinasiz aka bu? Asakani mashinasi. Mana aka, ko'ringlar holatlari metan gazlari bilan. Aka bozor qancha qilyapti? 1.5 mingga beraman. Mana siz savdoga berasizmi? Yo'q. 10.5 qipti bozor berilmadi, faqat naqdga. Nomeringizni ayting. 90. Aha. 173 97 77. 97 77 akalar, 90 kodi bilan 173 97 77 dedingiz-a? Akalar, murojaat qilamiz. Bemalol olib ketinglar, arzonroq qilib berasiz aka, naqd puli borga. Sha, buni yil nechchi? 18. 18 Nexus 3 ham bormi yerda do'stlar? Gentrani shundoqqina oldida. Yurgani qancha aka? 165 ming. Kraskasichi? Kraskasi eshigi bilan krilovda jitcha 1.5 qarich. Kraskasi eshigi bilan krilovda jindi 1.5 qarich do'stlar, nariga tomon. Mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari, bemalol murojaat qila olasizlar. Metan gazlari bilan ko'ringlar holatlari, telefon qilib olib keta olasizlar. Dehqonchilik o'zimizning mashinasi. O'zlarining mashinasi egalaridan ekan do'stlar. Nomida dehqonchilik. Yaxshi aka. Pulini necha pul deyapsiz aka buni? 8 dan jindi o'tib beramiz. Nasiyaga berasiz? Naqdga. Bozor qancha qilyapti buni? Ishyapti, hali bermadi. Arzonroq qilib berasiz naqdga. Nomeringizni ayting. Telegramda aytaymi yo? Yoki LBOyni ayting. Telefonim 88-765-9097. Aha, Telegramingizni ham aytib qo'y. 91-060-1497. Bo'ldi. Aka bozoringiz bersin. Rahmat. Akalar, telefon qilamiz, bemalol murojaat qilaveramiz. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Xo'p, Gentralarda davom etamiz aka. Buni chi boy aka qo'shib qo'yaymi? Necha yil? 73 ming yurgan. Kraskasichi? Top toza, metanlari bor. Yurish turishda kamchilik yo'q. Motor hadoy joyida do'stlar. Yurish turishlarida kamchiliklar yo'q. Zavodskoy gaz balonlari bor, sijeniya bor, ichki salon, patolog qismlarini ham qo'yinglar do'stlar. Linonim qilingan polilari bor. Hamma narsalarga ko'rinishlar. Bemalol murojaat qilasiz. Balonlarimiz ukam deganlarga balonlari. Bu qayerda mashinasi aka? Metan gazlari bor do'stlar, holatlari mana. Nech pul deyapsiz buni? 10800. Kami bor do'stlar. Variantga chaka nasiya savdoga. Sizga narx bo'lsa yaxshi. Bozor qancha qilyapti? 10000 qilishdi. 10000 qildi, berilmadi do'stlar. Telefon nomeringiz aka? 99-099-9630. Barterchi barter. Yo'q. Faqat pul kerak, akalar, pul kerak. Pul bu hammaning ichidagi dard deb gazini bosib minib yuraveraslar do'stlar. Mana bu yerda konditsionerlar ishlab turgan abezlari bor bo'lsa, yana bitta Gentra. Qo'shtog'a buni qo'shib qo'ying reklamaga. Puli qancha o'zi? 12 ming. Yilichi? 22 5000 yurgan. Bozoringiz bersin. 2022 5000 yurgan do'stlar. 2000 12 ming kami bor ukam demoqda. Nomerini bermadi. Buchi bu Gentra. Lasetti ekan do'stlar. Lasetti'ni ham qo'shib qardim, lekin egasini o'zi yo'q ekan. Qo'shaman desam jigarlar. Biz hozir asnavi Gentralarni olyapmiz. Chiroyli qilib sizlarga har doimdek chakkilarni ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar, mana. Sizlar bo'lsa gazini dumbara qasir bosishlari mumkin. Like bosib qo'yinglar, orada dollar kursini aytib o'tib ketaman do'stlar. $100 emas, 1 million 260 mingga sotasiz.
sotib olish do'stlar 70 ming bo'lmoqda. Ba'zi joylarda bir 72 ming ko'rsharim mumkin do'stlar. Rubl bo'lsa 130 ming so'm atrofida bo'lmoqda do'stlar. Albatta like bosib qo'yinglar. Asingizlarga azim. Xo'p, jigarlar davom etamiz. Jentralardan sizlarga chotki qilib, chiroyli qilib egalardan. Boy aka, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Assalomu alaykum. Nechi yil aka buni? 14. Kraskasichi. Shopper deshida bor ekan do'stlar. 2014. Motori qanaqa aka? Hadavoy, korobka, joy-joyda? Motorlar hammasi zo'r, rasmiy. Yurganichi? 282. 282 ming yurgan do'stlar. Faralarini ham ko'ryapsizlar, sizlar so'ragandek. Amerikan aka, orqalari menimcha optra do'stlar. Xo'p. Ha, sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Aka, puli qancha buni? 9000 akalar yo'lini qilib beramiz. Birat dam olyapti. Biz mahalla uchastkaga prosta. Nasiya sado variant barter. Bozor qancha qilyan? Bozor ham beradigan yo'q. Qilgan yo'q. Telefon nomeringiz ayting. 93. 93lik. 259. 259. 11. 33. 33. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar jigarlarni. Birdan olib qo'ying endi. Qani bir? Monomi? Monomi? Nechi buninglar aka? 17. Kraskasichi. Sapachogida petnosi bor xolos. Yurgani qancha? Yurgani 225 ming. 225 ming yurgan barlari ham sizlarga do'stlar. Aka, motor hadavoy yaxshimi? Yurish turishda kamchiliklar yo'qmi? Xudo xolosa yurish turishda kamchiliklar yo'q. Motor hadavoylari joy-joy do'stlar. ABS tormozlarini ham ko'rib turibsiz. Puli necha pul deyapsiz aka buni? 8600 kami bor. Bozor necha pul qilyapti? 8100 qildi bozor, berilmadi. Bemalol murojaat qilinglar do'stlarim. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 028. 2251. 2251. Akalarim, telefon qilasizlar. Barteri bormi aka? Bor, barteri. Barteri bor. Ma'lumi qo'yimi sotaman degangach. Yo'li bor. Yo'li bor, murojaat qilaverasiz. Mana kimdan aka? Ko'p mashinaning egasi yo'q ekan do'stlar, imini jentra. Ko'chishapim. Qo'shib qo'yaymi? Necha yil? Assalomu alaykum. 22. 22. Kraskasi qanaqa aka? Yurganichi? 44 ming yurgan, 2022 kraskalari do'stlar, toza. Salonlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar, avtomashina. Mana sizlarga holatlari. Yurgani qancha dedingiz? 44. Eng fulya bu? Ha. ABS, MBS, Abagrev do'stlar, look. Mana ko'rib turganlaridek, telefon qilaverasizlar. Puli chaki? 10.5 ming deyapsiz kami bor. 13500 kami bor. Bozor nech pul qilyan? 200 qildi. Nasiyaga berasizmi? Barterchi. Bankga beraveramiz. Bankga beraveramiz. Ancha muncha endi yetmay qolsa molimni qo'yimi sotaman, sajdanaqa beraverasiz. Bu ham sizdanmi-ki? Bu ham bizdan. Nechi buni yili? 23. 23. Kraskasi qanaqa bunaki? Yurganichi? 38 ming. Tonirovkalarga ruxsatlari bormi? Bor ekan. Puli qancha aka buni? Start stop 14200 yapsiz. Gazi nima? Gaz yo'q. Benzin. Benzin do'stlar. Tutta yumshoq balon. Shunga start stop ko'rdim adashmasam. 99 pul to'rtoqlar. Ko'rasizlar, Amerikanka Optra. Pulichi aka buni? 14200 yapsiz. Buni 14200 yapsiz, kami bor. Buni ham shartlarini har kuni bir xil. Bank olaman desa-chi? Bankga beraman. Necha pul eng kami chiqadi? Boshlanichimi? Ha. 2800 dollar nashaqa ketdi. 2800 pullar bo'lsa do'stlar, qolganini chiroyli qilib bankdan olsanglar bo'laveradi. Bu majburiy emas, taklif do'stlar, xohlaysizlar naqd qilib ketinglar, muammosi yo'q. Nomeringiz aytib qo'ying aka. 93. 789. 789. 99 99 41. Gentra so'raganlarga jo'natib qo'yinglar. Bozoringiz bersin aka. Mana sizdan emasmi? Mana bu. Bu ham sizdan. Necha yili buni? 19. Kraskasi qanaqa? Toza bir qarich petnosi bor. Qayerida? Narigi eshigin tagida. Narigi eshigi tagida bir qarich petnosi bor do'stlar. Salonlarimiz ham bitta ko'ylar. Bu ham fulidan. Hamma narsasi bor. Gazi metan. Metan gazi bor. Yurgani qancha edi? 108 ming. Buni narxi qancha aka? 11600 deyapti. 11600 akalar kami bor. Bu ham ful, bu ham ful, bu ham ful. 3ta ful lasetti. Bemalol bankka chiqadi. Ajdani yo'llarini masal qilamiz, naqd kam aloqaga chiqib ko'ramiz. Nomeringizni aytdingiz aka? Bemalol hozir nomer telefon qilsanglar, aloqaga chiqib ketaveramiz. Barteri bor. Barteri bor-a buni? Barteri ham
Bartere bor dostlar, telefon qilaverasiz. Aka. O'l. Kanalda odam to'ldirmaydi. Nima aka? Kichik bo'lmay qoldi. Kana senere bor uyga keta olaman. Ha. Nima deyapti kim debman? Bu kimning akalar, jentralar? Egalari yo'q do'stlar. Ko'p mashinalarni men yerda mana qaroqlaridan bor. Qaroq jentralardan. Boy aka qaysi birini qo'shib qo'y? Mana yomonini qo'shasiz-da. Yomonini puli yaxshimish qilib. Puli 16 ming. 16 ming? Bes probegmi bu? 2 ming dollardan avrotu bor. Yo'g'i? Yili necha aka buni? 23. Qoch turinchi birat bitta ko'rsatayach akamga. Jigarlar mana pulidan muammosi yo'q. Aka meni didimga o'tirgan bo'lsa shitir beli sinmagani bor deganlarga 2023 qop qorasidan. Mers rul bar do'stlar. Oho, patstakanchik. Mana ko'rib turibsizlar holatlarini. TS monitor. Ichki salonlarni ham bitta ko'raveramiz. YTD poliga akalarim, laminatsiyalar ham qilingan shekil adashmasam. Salon laminatsiya bo'lgan aka, bo'lgan akani? Bo'lgan do'stlar. Keramika qilingan ekan. Tanirovkalari bor. Mashina shumka akalarim. Qop qorasidan. Probegini qancha dedingiz? 25 ming yurgan do'stlarim. Shumkalari bor mashinalar mana. Bitta ko'rsat deganlarga mana jigarlar ko'raverasizlar. Benzin akana mashina? Endi texnik holat ideal. Pulini necha pul deyapsiz? 16 ming akalar kami bor. Variant barter bank. Barter chaka barter. Barter ham qilaveraman. Barter ham do'stlar qilaveramiz. Aha, bozor qilmadim bozor? Bozor qilinyapti. Necha pul qildi? 16 mingni pastini so'rashyapti. Bo'laveradi. Narigi sizdan emasmi? U darib akalar. Nomerda akangiz. Telefon nomer 880-0555. Eng fulidan do'stlar, telefon klasslar. Shumka qilingan akalar, yumshoq balon qo'yilgan, rul, bar, YTD poli, keramika, salon laminatsiya. Xullas olasiz, gazini bosib meni yurasiz. Nomerlarni qoldirdik, telefon qilib olib ketaveramiz. Molim bor, qo'yim borgan, majlani qilib berasiz. Hakim. Biror hafta oyiga o'rtoqlar. Akalar, qaysi birini qo'shib qo'y reklamaga? Assalomu alaykum. Shart emasmi yo? Bilmayman, ona egas. Boy aka? Boy aka? Qaysi birini reklama qilib qo'y? Nechi buni yili? Sizdanmi o'zi? Ha, mendan. Yili? 21. Kraskasichi? Kraska umuman yo'q. Kraska toza o'rtoqlar. Puli qancha aka buni? 14200 kami bor. Yurgani nima dedingiz? 27000. 27000. Buni necha aka? Ruxsati bor ekan do'stlar. Archa balonlari bor ekan, Auston. Yurish turishi bexijolat. Bexijolat. 27000. Bucha aka? 1200 kami bormi? Bu 23, 23 yurgan. Yozlari bor, yumshoq baloni bor. Ikkalasi ham full aka. Abes, Abagrev do'stlar, Lukpuk, xullas hamma yo'g'i bor. Bunisini puli qancha aka? 15200 kami bor. Buni yurgani qancha dedingiz? 27000 do'stlar. Jentralar mana balonlarimiz ham ko'rilar holatini. Orqalarini zapas balonlar tushmagan, metan gazlari bor do'stlar. Bunichi. Bu benzin ekan-a? Bu gazi bor. Buni ham narxini eshitdinglar. Variantga, bankga, barterga, aka? Bankga bo'laveradi, variant yo'q. Bank eng arzon necha pul bilan chiqadi bu? Bosh to'lov? Buni bilmayman men. Xabaringiz yo'qmi? Xabarim yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99011-85-01. Bo'laveradi, aka, bozoringiz bersin. Sizning kimingiz nima? Ha? Mahmudjon. Mahmudjon. Aha. Bo'ldi. Jigarlar mana qop qarosidan deganlar bosingizlar gazini. Buni yili necha yapam? Reklama qo'shib qo'yam akam. Assalomu alaykum. Bu yili necha? 15. Kraskasichi? Kanser ishlatdimi? Kanser ishlatdim. Kanserlar ishlayapti. 2015 qorasidan do'stlar. Pozitsiya necha aka bu? Birinchi pozitsiya Euros aka. Euros. Sizning Rossiyada. Balonlari 15 do'stlar mana ko'ylar holatini Yevrosdan so'raganlarga oldi tomonlarini ham holati. Yurgani qancha aka buni? 112000 benzin bor. 112000 benzin. Kraskasini aytmadingiz-ku? Kraskasi orqa eshigida ozgina. Orqa eshigida ozgina bor. Ana do'stlar, motorlarimiz ishlab yotibdi. Qayerda mashinasi bor aka? Shahardagi. Shahardagi. Puli qancha? 9000 deyapti. 9000 kami bor. Variantga, barterga, bankga. Bozor qancha qilyapti? 86 yar. Nomeringiz ayting. O, 88li. Aha. 999. Aha. Ye? Bu o'z nomeringizmi chiqib?
Akalar, o'zingizning mashinangiz aka bu? Nomingizdagi mashina? Yo, nomimda emas bu. Tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Firmaning nomida. Xullas, muammosiz bitadi pulini kelsak, to'g'rimi? Siz narsani shu gaplashib olamiz. Nechchi nomingiz? 97 lik. 982 0028 Akam bo'lasizlar, telefon qilasizlar, chiroyli qilib pulini kelishtirib olib ketaverasizlar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Oq jentran qo'shib beymi boya kerak reklamaga? Qozon pozon ham yo'q, butun ishlar kirilib, pirimda yetmagan hujjat bo'ladi. Qo'shib beymi aka reklamaga? Puli qancha o'zi? 10000. Yilichi? 20. Bozoringiz bersin. 2011 ekan. Ey, 11000 2020 ekan do'stlar, yili. Bu chakalar kimdan Lacetti 1.6 noyobidan. Yili nechchi o'zi aka? 13. Pulichi? 7.5. Bozoringiz bersin. 2013 7.5 ekan do'stlar, ruxsat berilmadi. 056 mana Gentra turibdi menda do'stlar, buni yemaganari yo'q. Xo'p, jigarlar. Telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Ha, mana yerda mana bitta do'stlar Gentra turibdi. Egalaridan boyga ruxsat bersa qo'shib qo'yaman uni, qopib qo'rasin. Assalomu alaykum. Reklama mumkinmi, mumkin emasmi? Yo'q, yo'q, xo'jayin bu. Puli qancha edi aka buni? Buni 13.5000 beraman. Yil edi? Yili? 2019 yetaramiz. Xo'rez bersin. Malibu Rul, Malibu Bar 87000 yurgan 21 da 13.5000 beraman deyapti. Mumkin emas do'stlar. Mana Andijon mashina bozori jigarlarim, bemol kelaverasizlar. Shu bilan Gentra qatoridan chiqib ketyapti. Mashinalar qaranglar, achibot. Lacetti Cobalt'larga o'taman endi jigarlar. Malibu'lardan qo'ymaydim. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin.